oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash masalasi barcha davlatlar qatori mamlakatimizning ham mustaqilligi, ijtimoiy, iqtisodiy va siyosiy barqarorligini ta'minlash garovi hisoblanadi. Ma'lumki, respublikamizda qishloq xo'jaligi iqtisodiyotning yetakchi tarmog'i sanaladi. Sohani yanada rivojlantirish, fermerlar daromadini oshirish, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash hamda tabiiy resurslardan barqaror foydalanish borasida foydalanilmayotgan bir qator imkoniyatlar ham mavjud. Biroq biz asosiy e'tiborni ichki bozorlarimizda sotilayotgan ana shu qishloq xo'jaligi mahsulotlari va dehqon bozorlarida aholiga ko'rsatilayotgan xizmatlar sifatiga qaratmoqchimiz. Reyt vaqti ko'rsatuvi ijodiy guruhi tomonidan ayni mavzuda Toshkent viloyati sanitariya va epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati Yuqori Chirchiq tuman bo'limi xodimlari bilan hamkorlikdagi reyt tadbirlari o'tkazildi. Dastlabki reyt tadbirlarini tumanning Yangi bozor dehqon bozorida o'tkazdik. Bozor hududida joylashgan go'sht rastalaridagi tozalik va sanitariya holatlari tekshirildi. Assalomu alaykum. Selam olsun. Yaxshimisiz? Qachongi go'shtlar aka? Bugungi. Bugungi endi veterinar hujjat berilyaptimi sizga har kuni? Ko'rsak bo'ladi. Har kuni berib beramiz. Yetalatdi. Yaxshi go'shtlar. Go'shtga kelgan mana. Hozir bu yerdagi saqlanishi, bu yerdagi saqlanishi va xalidagi saqlanishi ham mutaxassislarga qanaqa izoh berasiz, qanaqa baholaysiz? Asosan bu yerda tayyor so'yilgan hayvon mahsulotlari olib kelinadi. Olib kelingandan keyin albatta birinchi navbatda veterinar ko'rigidan o'tiladi. Har kuni ertalab hammasini ko'rib, nazoratimizda tekshiramiz. Agar mabodo bir ko'ngil yoqmaydigan bir noja bo'lsa, sразу analiz qilib tekshiramiz. Ekspertizadan o'tkazib, keyin javob xulosa beramiz. Men xulosam turibdi har kuni. Har kuni bir aylanib chiqaman. Ertalabdan. Olib kelingan go'sht mahsulotlari saqlash uchun alohida xalidagi kamera bir muzlatgichlar muzlatgich bor ichkarida. Hammasida muzlatgich o'zida ishida. Kirib ko'rsa bo'ladi. Bo'ladi. Farsh mahsulotiga mana chiqazib ber dedi, chiqazib beradi ko'z oldida. Anaqa. Xalidagi toshlardan. Mana hozir gratsiyani yo'qakan mayli. Buni saqlanish bo'yicha bir ikki og'iz izoh berasiz. Kameraga tushdi. Qanaqa saqlanyapti? Har bir go'sht do'konlarimizda mana shunday muzlatgichlar tashkil qilingan. Asosan shu yozgi kun issiq vaqtlari go'shtlarni tez buzilishdan saqlash asosiy maqsad. Olib kelingan mahsulot birinchi sovutilib, keyin savdoga chiqariladi. Buni ham saqlash uchun sharoitlar qilingan, taglar kafillangan, yuvish uchun, zararsizlantirishlarni olib borish uchun shu moslamalar bilan qoplangan. Endi ish jarayonida baribir kunlik tozalov o'tkazilgan. Faqat endi mana qondoqlarni vaqti-vaqti bilan tozalab, o'sha vaqti bilan bir haftada bir marta sanitarniy dem bo'ladi. Dushanba kuni, o'sha dushanba kuni berilib to'liq mahsulotlar olib, taglari klorli eritmalar bilan yuvib chiqiladi. Buni o'zimizni xodimlar o'sha sanitariya kuni yoki tozalash kuni boshlatib nazoratga olib boramiz. Chorva va yog'lar bor, go'sht yog'lari masalan, shunaqa turishi mumkinmi? Endi iloji boricha buni bunaqa joyda saqlamaslik kerak. Idishda, maxsus idishlarda saqlanish kerak edi. Buni ham hozirgi o'zida tashkillashtirib, uni alohida idishga soldiram. Ikki og'iz aytib kelsangiz, mana hozir notoza yerda turgan go'shtdan masalan qandaydir infeksiya bu yuqishi ehtimoli ham bormi, yo'qmi? Bu endi bu yerga ortiqcha odam kirmaydi. Faqat ishchini o'zi mahsulot olib kelganda, mahsulot olayotganda buni olib kirib, o'sha foydalanish amalga oshiriladi. Endi baribir sanitariya talablari bo'yicha bular alohida shu yo ilingan yo bo'lmasa idishda, maxsus idishlarda saqlanish kerak. Yaxshi, endi nima qanday baholaysiz? Qoniqarlimi, yaxshimi yoki o'rtachami? O'rtacha. Endi yomon desak, to'g'ri, shuncha sharoit qilingan, sharoiti bor, buni yomon deb ayta olmaymiz, lekin kamchiligi bor, kamchilikni bartaraf qilsa bo'ladi. Hammasi xaridorlar aholimizni shu salomatligi, epidemiologik jihatdan xavfsizligini ta'minlash
asosiy maqsad bo'ldi. İşlerini bir nima qilyapsan? Sharoitlarini, sanitar holatini ko'rsak mutaxassislar bilan. Ichkari savdo qanday ketyapti? Qachon go'shtlar aka bular? Bitta so'rayapman, necha go'sht kishi kelgan? Buni maqsadga tuzmoqchi. Muzlatilgan. Keling, maqsadga siz. Mana xaladelik emas. Xaladelik bu. Ko'rsak bo'ladimi? Ha, ochib ko'ring. Go'sht kishi kelgan. Bugun maqsadga qolgan. Mana shu yozib qo'yganman. Ichkarini ko'ringchi. Har kuni yasalib, hammasini ko'r, har kuni aniq ko'raman. Go'sht tugayapti u yerda. Hammasi kafillangan. Hammasi. Go'sht tozalash. Hamma do'konda bor. Ishlar bor. Yetarli. Sanitar holati. Sanitar holati kunlik tozalash baribir kun davomida bo'ladi. Keyin ish yakunida yana bo'rka bo'lib tozalab kechqurunchdan keyin hammasi ishdan keyin tozalanadi. Go'sht rastalariga ham alohida talablar qo'yilgan. Albatta, go'sht rastalari jihozlangan bo'lishi kerak. Muzlatkich, sovutkich, go'sht anjomlari, kesish anjomlari, xonani o'zining talablari ham yuvish, zararsizlantirish ishlariga mos bo'lishi kerak. Bu go'sht do'konimiz ham o'sha talablar bo'yicha qilingan, kafillangan. Anjomlar bilan jihozlangan sovutkichda chiqarilgan nimalar sovutkichda bunday ilgichlarda saqlanib sotishga qo'yilgan. Bu doimiy bozor veterinariya sanitariya laboratoriyasi xodimlari tomonidan kelayotgan go'shtlar nazoratdan o'tkazilib, sifati bo'yicha o'zini belgilari qo'yiladi va savdoga keyin ruxsat beriladi. Tasvirlarda ko'rayotganingiz go'sht saqlanadigan veterina va muzlatkichlar haqiqatdan ham sanitariya qoidalari asosida ishlayaptimi? Umuman olganda go'sht va go'sht mahsulotlari xaridorlarga qay holda sotiladi? Bu borada ham ma'lum mezon va tartiblar mavjud. Ya'ni xaridorning iltimosiga ko'ra sotuvchi xodim gastronomiya tovarini kesilgan holda sotishi mumkin. Go'sht, sut, baliq, qandolat mahsulotlari, shuningdek biskvit, tort, pirojniylar va boshqalar, yarim tayyor mahsulot, tayyor masalliqlar va boshqa tez buziladigan mahsulotlar faqat sovutiladigan peshtaxtalar bo'lganda sotishga ruxsat beriladi. Ammo ba'zi rastalarda boshqacha holatni ham kuzatamiz. O'sha firmadan to'g'ridan to'g'ri bu yerga olib kelib savdo qilasiz. Mahsulotlar suroglariga qarab turibmiz. Bugungi yangi hammasi suroglari. Mana bu bittasini ko'rsak bo'ladimi? Qatorda. Endi sut mahsulotlari yozgi mavsumda tez aynishdi. Xususiyatiga shuning uchun mana mamlarga qo'yganim. Mana suroglari 26 aprel ekan. Mana bugungi mana bular ko'rsak bo'ladimi? Veterinariya ko'rib turibdi vaqt-vaqtida. Har kuni nimasini ko'radi. Sog' bo'ling. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Mana suroglarni ko'rish. 26-chi bugungi yangi kecha. Bir narsa yo'q. Buni hozir siz xodimi sifatida siz, masalan, ustida yorliq bo'lish kerakmi, yo'qmi? Qanday izoh berasiz? Bunga yorliqlar bo'lish kerak. Endi mana bu o'zini veterinariya ko'rigidan o'tadi bular. Mahsulotlar olib kelgandan keyin veterinariya sanitariya nazoratdan o'tadi. Mahsulotdan analiz olinadi, tahlil qilinib, keyin mahsulot iste'molga yaroqli bo'lgandan keyin bularga laboratoriya sinovidan o'tganligi to'g'risida xulosalar beriladi. Hozir veterinar ko'rigidan o'tadi va maxsus o'sha hujjatlar beriladi deyapti. Bu hozir ustida yorliq bo'lishi kerakmi, yo'qmi, qanaqa hujjati bo'lishi kerak, tushuncha bersangiz veterinar sifatida. Aslida buni sirda yorliq bo'lishi kerak, muddati, suroga hammasi bo'lishi kerak edi. To'g'ri. Lekin bular aniqadan olib kelar. Olmaganda bo'ladi. Ishlab chiqaruvchidan o'zini so'rab ko'ring. Kamasini olingda, sertifikatini. Sertifikatini olganmiz. Bularga topshirganmiz. Sertifikatlar bizda forma anaqasi bor. Forma 4 bor, forma 2 bor, forma 4 bor. Har oyda bir marta beriladi. Keyin bizlar har kuni sigirni sog'lig'i to'g'risida tekshiruvga olib ketadi namuna. Bular laboratoriya. Har kungisini har kun tekshirib qo'limizga spravka beradi, shu yerda qo'yib qo'yamiz. Agar kelib xaridor olmoqchi bo'lsa, mana shu mahsulot haqidagi ma'lumotlarni qayerdan oladi? Bizlar qaysi firmadan chiqarilgan, qachon chiqarilgan, qaysi sanada chiqarilgan? Sanalari keladi-ku, bizada ikki xil mahsulotda mana domashniy,
uyda qilingan mahsulotimiz var, keyin firmenli mahsulotimiz var. Shunga qarab ularga taklif kiritamiz-da. Mana aslamda endi firmadan chiqadiganlar yoqsizroq bo'ladi. Sizniki asosan firmami yoki uyda sharoit? Yoqsizroq. Uy sharoitidagi endi kam chiqadi, 2 litr, 3 litr. Demak, firmadan chiqadigan bo'lsa, sizda demak o'sha ma'lumotlari hammasi ekologik bo'lishi kerak, to'g'rimi? Keyin bu laboratoriya ham bizadan so'raydi. O'sha formator, keyin namuna tekshirib ko'ramiz, yaroqlimi, yaroqsiz. Hammasini bilib beramiz. Har kuni namuna olib, prokuraturaga yuboramiz. Buni hozir siz mana mutaxassis sifatida qanday baholaysiz? Bu mana iste'molga yaroqlimi, yaroqsizmi? Bizda har kuni o'zi veterinar ko'rigidan o'tkazamiz, mana analiz qilib, keyin ma'lumotlarni beramiz ularga hammasi. Demak, shu holatni iste'molga yaroqli deb hisoblaysiz. Hozircha bo'lsa. Har kuni tekshiriladi degan. Har kuni ertalab o'rmasa hammasini analiz qilib tekshiramiz, prokuraturaga beramiz. Kalbasa mahsulotlaringizni ham bir ko'rsak. Xaridorlarga qanaqa kalbasa mahsulotlari sotilyapti? Buni saqlash, sotish talablari bor. Yeb mahsulotni olgan joydan albatta sifat sertifikatlari bo'lsa xulosalarini olib muddatlari bor. Kalbasa mahsulotlarining saqlash muddatlari, saqlash muddatlariga hammasiga rioyatgan holda savdo sotib bilan shug'ullanish talab qilamiz doim. Bular bilan birgalikda shu mahsulotlarning sifati o'tib ketgani bo'lmasa sifati buzilgani bo'ladigan bo'lsa alohida shu savdoni olish choralari ko'riladi. Berdikmi? Bütün. Kim bunu? Dile zahtırek. Bir dile zahtırek. Mutakaslar ne dedi? İşlep çıkarken sana kursatın mı? Belki başka joyga yapmışlar. Görünüyoruz mu? Bana. Bana. 24. Çıkarken ama bana müddatı. Müddatı var ya. Müddatı var mı? Müddatı var mı? Müddatı 20 koyuyor. Zambilada. 21 aprel ekan muddati. Chiqarilgan. Mana. Belkalarda mana. Muddatlari bor. 20 aprelda mahsulot chiqarilgan ekan. Albatta, xaladelnikda yozgi mavsumda xaladelnik doimiy ishlab turish kerak. Aholini shu sanitariya ehtiyojini xotirjamlikni ta'minlashda hammamiz mas'ulmiz. Bunga ehtiyot choralarni ko'rib borishimiz kerak. Bu yerda pishloq mahsulotlari, kalbasa mahsulotlari va boshqa mahsulotlar ham bor ekan. Mana qaymoq mahsulotlarini ko'rgandek bo'lyapmiz. Umuman hammasi mana shu holatda saqlanishi, sotilishiga qanday izoh berasiz? To'g'rimi yoki noto'g'rimi? Go'sht mahsulotlari, kalbasa mahsulotlari alohida sotilishi talabi bor. Albatta bu yerda ser yo'lmasa sutli mahsulotlarni masga qo'ysa maqsadga muvofiq bo'lardi. Bu opaga yana tushuntiramiz. Ort yana iloji boricha yozgi mavsumda mahsulotlarni turiga qarab saqlanishiga rioya qiladi. Endi nazoratga olamiz ularni. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sözünüzü kılır mı? Oldu. Sözünüzü kılır mı? Doktor tersten olmaz. Sözünüzü anakmıyla. Oldu mu? Bu adına mı vereyim? Hani veterinarımız kesin. Bize de eski nasıl bu mıydı? Ama sen kop kılarsınız. Şimdi akıl işliyim ben bu. Bir sene. Bana 25-26 yıl geçe sürüge bırakın masraflarımızı. Yakışır. Fakat şimdi ya saklaş talablarga rioya qilsin. Xudo xolisa konditsionerim bor mana. Sovutgichlaringiz bor, yetarli. Bor ishlab yotib xolodilniklar, kalbasini sotmayman, qo'rqaman endi. Savdo jarayonida, bozordagi sharoitlar, tadbirkorlarga mana yaratib o'tgan. Bozorimizda yaxshi. Hamma narsa anaqa. Suv bor. Hamma yo yetarli. Xo'jayinlarimiz yaxshi. Nima deyman endi? Hamma narsa vaqtida keladi. Hamma narsamiz mana talabga javob beradi. Sevgi. Shu endi. Agar manaqa xalqda pul bo'lsa, savdo bo'ladi. Xaridorlar masalan e'tiroz bildirgan vaqtlar ham bo'ladimi? Yo'q, men hali hech qachon men xaridorlar bilan ishlab norozi bo'lmaganman. Ular ham mendan. Mana bular hammasi guvoh. Xaridorlarim o'zimga nima deydi? Mos. Anaqa xushmuomalalar. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Bir minut vaqtingiz olsak maylimi?
Yaxshi mısınız? Mahsulotlarning sifatiga, surovga hammasiga qarab turibmiz-a. Yaxshi, mana tur-turi bilan alohida aloqa taxlab qo'ygansiz. Bundan keyin ham o'sha mahsulotning turiga qarab, keyin surovini vaqtida qarab sotsangiz, aholimizga ham xizmat ko'rsatishda ham chiroyli bo'ladi. Keyin konserva mahsulotlari yozgi mavsumda sal saqlash sharoitlarini qilib ertak bo'lish kerak. Aha. Nimalari ham narsa bo'lgan? Konserva. 10-aprelda ishlab chiqarilgan firmalari, firma yorliqlari hammasi ishlab chiqarilgan joylarda hozir. Rahmat. Faoliyatingizda qanaqadir muammolar? Yo'q, bozordagi sharoitlardan qandaydir e'tirozlar ham bo'ladimi? Yo'q, bozor e'tirozlar yo'q. Yaxshi hammasi. Mashinamiz har kuni kelamiz, ertalab ochamiz, savdo qilamiz, ketamiz. Loji boricha arzonroq ushlashga harakat qilamiz. Bu o'qdim. Mana yog'larimiz ham mana arzon bo'lib qoldi. 5 litrli yog'larni 72 dan beryapmiz. 1 litrlilarni 10.5 beryapmiz. Sizlaringizni ko'rsak bo'ladimi? Aha. Yaxshi. Necha kunga beryapsiz? Tanishga yozilgan. Manga chislo qo'yiladi. Yo'q, 10 kun emas ularga. 20 kundan ham beryapmiz. 15-aprel. Mana 20 mana kechiktirdim. 4 aprelda. Yaxshi bo'lsa. Oziq-ovqat mahsulotlarida ko'rsatilishi kerak bo'lgan ma'lumotlar mavjud bo'lib, bular quyidagilardir. Oziq-ovqat mahsuloti tarkibiga kiradigan ingredient nomi, solinadigan qo'shimcha masalliqlar, oziqlik qiymati, ya'ni kaloriyaliligi, oqsil, yog', uglevod, vitamin, mikroelementlar mavjudligi, og'irligi va metrik birlikdagi hajmi to'g'risidagi ma'lumot, qo'llaniladigan sohasi, konsentrat va yarim tayyor mahsulotlar uchun tayyorlash usuli va sharti hamda qo'llanilishi, muvofiqlik sertifikati yoki mahsulotni tayyorlovchi korxonalarda sertifikatsiya qilinganligi to'g'risidagi ma'lumotlar, saqlash shartlari, tayyorlangan sanasi, kasallikning ayrim turlarida iste'mol qilish nojoizligi kabi ma'lumotlar birortasi mavjud bo'lmasa, uni xaridorlar talab qilish huquqiga ega. Bundan tashqari, bozorda savdo qilishdan istihola qilib, ko'chada norasmiy va noqonuniy tarzda savdo ishlari bilan shug'ullanadiganlar ham son ming kam. Bu holat ayniqsa katta trassalar va asosiy yo'llar atrofida avj olgan deyish mumkin. Ko'chada shu sotilgani to'g'rimi? Men ko'chada savdo qilishingiz qanaqa deb o'ylaysiz? Istiqsizlik. Shuni bozorda tursa, belgilangan joyga savdo qilsa. Bozordan bormi qandaydir rastalaringiz? Yo'q, rasta yo'q. Dehqon rasta nima qiladi? Yo'q, bozorga chiqarib sotmaysizmi demoqchiman. Yo'q, endi azroqda, kichkina ozgina o'shanchin ichida azroq sotib qo'yibsa. Faqat ko'chada. Yo'q, bugun ochdi endi, faqat ko'chada emas. Bugun gaz yo'lib o'tsa. Aka o'zi yetishtirar ekan. Agar tushunmagan bo'lsangiz, bilmagan bo'lsangiz, ko'chada sotish mumkin emas, to'g'ri emas. Bu o'zingizni xavfsizligingiz uchun ham, ko'chadagi transport vositalarini xavfsizligi uchun ham. Chunki texnikalar to'xtashi bor. Ichida aholi. Shuning uchun sizga tavsiya qilamiz, belgilangan joyda, bozorlarda savdo qilishni. Bo'ldi, xo'p. Keyingi ochiq holati bo'yicha, masalan, ochiq holatda o'zi umuman endi bu dehqonchilik mahsuloti bo'ldi. Endi har xil Endi barbir ko'chada har xil texnika yuradi, chang ko'tariladi. Mana buni odam qaynatmasdan, yaxshi yuvmasdan yegandan keyin odamda yozgi mavsumda diareya, yo'lmasa oshqozon ichak kasalligiga kelib chiqishiga sabab bo'lishi mumkin. O'sha sizdan talab qilamiz, bozorda savdo qilishni. Yig'ishtiramiz. Nima qilasiz, hozir yig'ishtiramiz? Hozir yig'ishtiramiz. Yig'ishtirayotganingiz Assalomu alaykum. Assalomu alaykum.
Anladın mı? Yani köçede savda kılış, özü korkun. Özünüzü teknik iz. Özünüzü salamatlı iz. Her salamatlı yönü olup. Hayırdır ki bu? Ama bırakın. Hayırdır ki? Pazar gelin çıkarsın. Dekkan pazarlarımız var. Başka köylerde mesela sitesinde pazarçılar var. İltimas sizden ve şöyle yerlen geçiyoruz. İçkari çetronlarda savda kılış, belirlengen cöke birisi maksat ki muvaffuk buladı. Var bu dam alışka çıkartken ahval etkiler şanayet buladı öyleyiz. Selamun aleyküm. Gelin. İsminiz kim idi? Faruk Bey. Sizi benimki birinci mertemez ogahlantırış verdi. Doğru mu? Koça savdası, natoriliğini düşündürgenimiz, ayetkenimiz. Yeni mağabeyi de suat etkeniz. Hakikaten hem öz izgiyem, ilk yolda ötetken teknikalardigiyem. Ne kolaylık getirip çıkarttı. Bunu o zor da, yani mesela belirlenge cöyle de suat çıkarıyor. Onun için de. O zor gelip çıkarsın. Birden olasız. Şuralı mı? Olayım mı? Olayım mı? Olayım mı? Olayım mı? Olayım mı? Olayım mı? Ha, çekip olayım mı? Bozorga chiqyapsizmi? Bozorga ham chiqyapsizmi deyman. Bozorga ko'tarib olib ketardi. Ertalab uncha klient bo'lmaganicha uni. Kim olib ketadi? Sotib olib ketadi? Sotuvchilar. Sotuvchilar bozordan kelib. Ya o'zingiz olib borib sotsangiz bo'lmaydi, men sharoit qilib demoqchiman. Yo'q, unga bo'lmaydi. Necha yildan beri mana shu yo'l yuzida ko'cha savdosi boshlandi. Mana bugun. Bugun chiqdi. Yo'l chiqmagansiz. Yo'q, chiqmaganman. Ularga hozir narigi savdogarga aytdingiz, bundan oldin tushuncha berganmiz, tushuntirib ketganmiz, ogohlantirish berganmiz dedi. Ya bular endi birinchi marta o'zini chiqib ketgan ekan, qolganlari doimiy muntazam bu trassaga qishloq xo'jalik mahsulotlari, qulpini, boshqa mahsulotlar chiqarib sotayotganlar hamma fuqarolarga oldindan ogohlantiramiz. Ba'zi bir fuqarolar qayta chiqish holatlari yuz berganda o'zimizni qonun doirasidagi choralarimizni ko'ramiz. Tegishli tashkilot korxonalar bilan birgalikda reydlar o'tkaziladi. 2022 yildan 20 dan ortiq fuqaroga shu o'tkazilgan reyd davomida qonuniy choralar ko'rilgan, ma'muriy ish ko'rilgan. Yuqoridagi holatlar bilan biz qaysidir tadbirkor yoki fuqaroni obro'sizlantirish, sazoyi qilish yoki bo'lmasa faoliyatiga to'sqinlik qilishni emas, birinchi galda fuqarolarimizga, ya'ni iste'molchilarga sifati kafolatlangan xizmatlar ko'rsatilishini ta'minlashga erishishni maqsad qilganmiz. Zero, mamlakatimizda inson huquqlari va fuqarolar salomatligi kafolatlanishi qonunlarimizda ham o'z aksini topgan. Shunday ekan, aziz yurtdoshlar, sog'lig'ingiz va huquqingiz o'z qo'lingizda. Har doimgidek